O'zbekistonlik streamer Yakuza jonli efirda to'y marosimini o'tkazdi. Yakuza va Aleksandr o'rtasidagi zaks marosimida qiz rozilik berishi bilan hammani otib o'ldirishdi. Берёшь ли ты в законные мужья Якудзу? Да, я согласна. Саша, отвечаешь? Не убивай, не убивай, танцуем, танцуем, блядь! O'zi umuman to'y deb o'tdi. Madamadamshi. Madamadamshi. Lizginka. Urush janjal. Sovg'a salomlar, original tabriklar va albatta jaydari raqslar. Biz esa fursatdan foydalangan holda 2 yoshga baxt va omad tilab qolamiz. Eng asosiysi to'ydan keyin PUBG ni unutib qo'yishmasa bo'ldi.